Mana ko'rishlaringiz mumkin. Xudo xohlasa, o'zimizni Shahrixon tumani hokimiyatini беседка sini qilib berdik. Inshaalloh, mana tashqari шапка lari bilan беседка miz ichi, Xudo xohlasa, rombi shaklida. O'rtaga ventilyator qo'ydik. Xo'p, to'rala chekkada plafon, kubikka moslab, uni ham rombi qilib, inshaalloh mana ko'rishlaringiz mumkin. Juda go'zal. Xo'p. Дальше. Trubalarimizni ham tushirib berdik, водоэмиссионный. Xudo xohlasa, mana qattiq, mustahkam. Mana tayyor chig'anoqlari bilan. Bu tomonimizda ham xuddi shunaqa. Inshaalloh, mana ventilyatorlarimiz ishlab turibdi. Mana vibratsiya bergani yo'q. Hech qanaqa ovoz yo'q. Ventilyatorda o'zini misol tovushi. Ko'ryapsizlar, tunikani ovozi yo'q. Inshaalloh hammasi yaxshi.